Shu лосина mizdan o'zi bor yo'g'i beshta donagina qolibdi. Qaranglar, доставка xizmati o'zida yo'q, faqat Yandeks orqali chiqarib beraman. Form Time лосина si juda zo'r лосина larni turiga kiradi. Любой Instagramni qidirib qidirib topsanglar ham 160 000 so'mdan bu mahsulotni topmaysizlar, kamida 210 000 so'mdan topasizlar. Bu mahsulotni уже pulini chiqarib bo'lganimiz hisobiga скидка da beryapmiz. Ko'rinish jihatini ko'rsataman. Uchta застёжка li bo'ladi, judayam zo'r qorni tortib beradi. Mana ichida o'zini mundoq badaninglarga yopishib qoladigan narsachasi bor и hech qanaqa катушка bo'lmaydi, hech narsa qilmaydi bunga, qizlar. 100% javob bilan sotaman, sababi man уже necha yildan beri sotaman bu mahsulot. Badanni qichitmaydi, teriga allergiya bermaydi, maza qilib kiyiladigan mahsulotlarni turiga kiradi. Kimgadir kerak bo'lsa, bemalol ulgurib olib olishinglarni tavsiya qilaman. 160 000dan bunaqa mahsulotni hech qayerdan topolmaysizlar. 56, 58, 60 размер larga to'g'ri keladigan размер larimdan bor yo'g'i mana shuni o'zigina qolgan, ulgurib olinglar.